Assalomu alaykum, aziz muxlislar, sog' salomat bormisizlar? Assalomu alaykum, qadri bilan qadrdonlar, yaxshimisizlar, tinchmisizlar? Bo'lyaptimi, omonmi? Bugun 2026-yil 28 aprel sanasi. Biz mana yana ijodni boshladik. Xudo xolasa, bundan buyog'iga faqat video ko'ringizlar, laykni bosingizlar. Xo'sh, hammani xabari bor, qaynataga ikki xonali временка quryapmiz, a? Aha. Internetda hamma biladi, ko'rgan. Xo'p, shu Ramazon oyini boshidan, ya'ni ikkinchi kunidan, juma kuni qo'yilgan video to hozirgacha bo'lgan sanagacha plastikka tushgan pul qancha bo'ldi? 163 ming so'm. 163 ming so'm pul yig'ilgan. Alloh rozi bo'lsin, kim ehson qilgan bo'lsa. Rahmat. Endi, akalar, chegirma e'lon qilamiz. Biz qaynota bilan 28 apreldan to 10 maygacha bo'lgan sanagacha 1 milliondan reklama qo'yamiz, reklama olamiz. Toshkent viloyati bo'yicha Olmaliq, Ohangaron, Oqqo'rg'on, To'ytepa, Piskent, Bo'ka, farqi yo'q. Toshkent viloyati bo'yicha 28 dan 10 maygacha 1 million so'mga qo'yib beramiz. Reels qo'yiladi, hech qanaqa o'chirilmaydi, videolar turaveradi. Xohlovchilar bo'lsa, 95 lik 088 54 55 nimaga yozib qo'yamiz, kommentariyaga yozib qo'yamiz. Telefon qilaverasizlar, kimda qanday reklama bo'lsa, gaplashamiz. 1 million so'm bo'ldi, undan uyog'iga o'tmaydi. Faqat 28 dan 10 maygacha. Chunki qaynotani uyini tezroq bitirishim kerak. Tamom. Aloqadamiz, aloqadamiz.